qarzi hasana berishdan qo'rqib qoldi. Aslida musulmon odam bir-biriga qarzi hasana berib turishlik juda katta savob. Sadaqadan ko'ra, ihsondan ko'ra qarz berish savobroq. Nega unaqasi? Chunki sadaqa haqdorni ham, nohaqdorni ham qo'liga tushib qolishi mumkin. Lekin qarz bu haqiqiy muhtojni qo'liga tushadi. Lekin shuni qila olmayapti. Nima uchun? Chunki odamlar olgan qarzini bermayapti. Qodir bo'lsa ham bermayapti. Niyat buzilib qoladi. O'sha xalqimizda tilida qo'pol qilib aytsak, otib qo'yish degan narsa bor. Shunday olibda yoshlar aytadi, bo'ldi, uxladi deydi. O'zi uxladi u. Uni butun rizqi uxlab qoladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadislari bor aytadilarki, "Man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha." Kim odamlardan bir qarz olsa-yu, shu qarz olayotganda buni qaytarib berish maqsadini niyat qilsa. Muhtoj bo'lib qoldikda so'rayapmizda, palonchidan qarz olaman deb qalbimizda Allohdan so'rayapmiz. Allohim, muhtoj bo'lib qolib qarz olayapman. Mana shu qarzimni ado qilaman, o'zing yordam ber degan niyatda olsa, muslimon o'z Adallahu anhu. Alloh o'sha kishini qarz berishini, qarzini qaytarishga qodir qilib qo'yar ekan. Qani? Alloh shu kishini o'sha qarzini qaytarishlikka muvaffaq qilib qo'yar ekan. Ammo va man akhadha yuridu itlafaha, ammo lekin kimdir qarz olyapti-da, keyin o'shini qaytarib bermaslik, moliga talofat keltirishlikni niyat qilyapti. Hozirga aytganimizdek, bittasini aldayapti-da, pulni olib, keyin bermay qo'yaveraman, u qilaman, bu qilaman deb niyati buzilyapti. O'sha odamni Alloh taolo o'zini ham talofatga yetkazib, o'sha pulni bera olmaydigan darajaga tushirib qo'yar ekan. Ko'ryapsizmi hayotda? O'sha yolg'onchilik qilib yurganlarni qanchasi keyin o'zlari qanaqa xor bo'lib ketyapti. Shuning uchun birovning haqqidan qo'rqish kerak. Birovning haqqidan qo'rqish kerak, ertaga qiyomatni o'ylash kerak. Va shu barobarida birovlarda agar haqqimiz bo'lsa, uni holatini hisobga olib, qasddan bermay yurishlik boshqa narsa. Lekin haqiqatda ham imkoniyati yo'q bo'lib bera olmayotganlar bo'lsa, bu boy tomoni uni e'tiborga olib turish kerak.